Xo'p, men buni hozir oxirigacha qotirmadim. Mana bu joyini, katta trubkanikini gaykasini qotirmadim. Mana men buni Freon ochib degan mana gaykasini qopqog'ini qotirib olamiz. Bundoq qilib oldik. Nimaga sabab? Mana bu qotirib o'zini qilsak bo'ladi. Mana bundoq qilib, mana bundoq kuch berganimizda ko'ryapsizlar, egilyapti. Mana bu yerda yuklama tushib, mana treshina berib, dars ketib, mikro treshina berib, freon chiqib ketish, olib kelishi mumkin. Bo'lgan holat. Грубо говоря, mana shuni fiksatsiya qilib, mana bundoq qilib, turgizib olamiz, pastga bostiramiz, tepaga beramiz. Shunda chap qo'ldagi yashil ключ fiksatsiya qilyapti, qizildagisi, ushlab qotiryaptilar. O'zbek tilida tushuntirganda. Bo'ldi, bu tomon. Endi mana buni ko'rayotgan bo'lsanglar, olib kelib olaman, ataylar, mana qiynalmaslik uchun, ya'ni mana bundoq o'rab o'tkazib olamiz, ko'rasiz oxirida. Tak, bu xo'p. 6 lik trubkami hozir shundan ham kichkinasi? Shunaqa 9 ga 6. 9 ga 6 trubka. Bu Rulus konditsioner ekan, yangi inverter. Endi mana buni ochib olamiz. Mana buni sal bu yoqqa ichkariga shakl berib itaramiz. Mana shu joyini tushuntirib o'tib keting, nima chopishimi? Mana bu narsa, mana labi, mana og'ziga chiqib o'tganlar. Shaygaklarga-da bu. O'rnasin. Mana bundoq qo'yib olasizlar-da. Mana bu o'zi bemalol aylanish kerak. Hozir aylanmayapti, demak, noto'g'ri turibdi. Yopilish kerak. Yaxshilab olib kelib olasizlar. Xo'sh, yo'lni topamiz. Aylanmayapti. Mana aylandi, ko'rdinglar? Yo'lini topdim hozir. To'g'ri tushdi. Kichkina trubkaga, 6 litr trubkaga ko'proq kuch bermaymiz. Bunda ham fiksatsiya bo'ladi. Bunda ham mana xuddi shu holatda qotirilyapti. Pastki tepadan, yashilda pastki, qizil tepaga mana qotiriladi. Ko'taramiz. Qiladigan ключimiz yo'qda bizlarning pakasi. Qimmatroq ekan, endi olamiz. O'shaning uchun mana bo'ldi. Video effektlari bilan. Endi mana bu joyini o'tashimiz. Bundoq qo'yib olamiz. Endi hozir bu gubka olib kelib tekshirib olamiz, keyin o'rab tashlaymiz. Shuna. Bo'ladimi hozir? Ha, bo'ladi. Bitta mana bu bo'ladi. Qorin ochdim. Ko'ryapti. Sochi kalga olingan. Simlan o'laymiz. Utechkani bor yoki yo'qligini bilamiz-da. Shu bilan yoqamiz. Tak, jarayon, Rulus, inverter, full DC. Bu, скорее всего, двойной tendensi. O'sha